biz qardosh Qozog'iston xalqiga, unga otiladigan toshlar bizga ham og'riqli ta'sir qiladi. O'zim ham Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmanistonga bo'lgan munosabatlar ham salbiy munosabat kimdir bildirsa, bu bizga og'ir ta'sir qiladi, chunki qardoshlarimiz. Biz mana shunday xalqmiz, alhamdulillah 2016-yildan boshlab biz o'sha qo'shnilarimizni, qardoshlarimizni o'zimizga juda yaqin tutyapmiz. Ma siyosatimizda ham va jamiyatimizdagi o'zgarishlarda ham buni ko'rish mumkin, ya'ni birlik kuchayib boryapti. Mana shunday vaziyatlardan birida Rossiya Davlat Dumasi spikerining o'rinbosari Pyotr Tolstoyning Komsomolskiy pravda nashriga bergan intervyusida Qozog'iston haqida aytganlari, ya'ni u yerda aynan Qozog'iston haqida emas, o'zi bu sarlavhani ham ko'rib turibmiz ekranda. Ya'ni umuman Rossiya Ukraina urushi, jahlimiz chiqarmanglar, kerak bo'lsa Polshagacha yetib boramiz degan masalada aytgan. Bu yerda boshlovchining juda bir chiroyli savoli bo'lgan o'zi aslida. Men masalan bu savoldan hech bir salbiy holat topmagan edim. Professional savol berdi. Ha, juda bir chiroyli keling, mana shu savolni shu yergacha boraylik deb, mana shu joyini ko'raylik. Juda ham ajoyib savol edi hozir. Muxlislarimizga ham aniqroq bo'lish uchun. Shokirjon, sizda ham bu havola bor, chatda bor, agar alohida ko'rsataman desangiz. Hozir biz biroz bu cho'zilib ketyapti. O'zi nima deydi, suhbat ham juda uzoq bo'lgan. Xo'p. Uzr, juda ham qayerdagi shunchalik. Shuni o'zi agar elektron sizni kanalga qo'yib qo'yilsa ham bo'ladi. Tomoshabinlarimiz ham bemalol o'zlari bahramand bo'lib o'zlari o'qib chiqaradi. Bu mana kerak bo'lganda bu topilmaydi deydik-ku. Qadarganda topilmaydi. Keling, bo'lmasa Qozog'iston so'zi bilan qidiramiz. Mana shu boshda shu ishni qilsak bo'lar ekan. Xo'p. Jahongir aka, mana savol ketyapti. Qarang, Varsobin aytyaptiki, Ukraina bilan mojarodan keyin demak bizda hech qanday muammo qolmaydi, to'g'rimi? Ya'ni tinchlik va tinchlik. Va Ukraina muammosi yopilsa bizda demak desa, mana shu savolga Pyotr Tolstoy yo'q deyapti, bizda muammolarimiz juda ham ko'p deyapti. Juda ham ko'p, ya'ni massa problem. Hamma Ukraina bilan, Ukraina mavzusi qanday tugashini kutyapti. Kuzatyapti. Agar biz Ukraina mavzusini yopmasak, bizda Qozog'iston bilan ham, Armaniston va boshqa davlatlar bilan ham muammolar bo'ladi, deyapti. Qozog'istonni tushunib turibmiz, ochiq aytyapti, Armanistonni tushunib turibmiz, lekin yana boshqa davlatlar deganda kimni nazarda tutyapti? Alohida savol. Endi Varsobin aytyaptiki, Qozog'iston bilanmi? Qanday, deyapti. Ittifoqchi, rasmiy ittifoqchi. Rasmiy ittifoqchi. Eng katta qo'shnimiz qanday qilib Qozog'iston bilan bo'lishi mumkinsa, aytyaptiki, mana Qozog'istonni e'tibor bering, u yerda qozoq davlat, ya'ni qandaydir qozoq davlatchiligini qurish to'g'risidagi ishlari deb qarang, nekoy deyapti, ya'ni qandaydir qanaqadir qozoq davlatchiligi deb mensimasdan gapiryapti. O'z umuman rus davlatchiligi o'zining bir tarixiga qarab qo'ysa bo'lardi, oltin o'rda u yerda qanaqa o'rin tutganini ko'rsa ancha tushunib olishardi va umuman mustaqillikka til tekizib o'tishyapti, lotin alifbosiga o'tishga til tekizilyapti. O'zi ya'ni nima deydi, huquqiy davlat suverenitetni buzilyapti. Albatta. Va endi qarang, suhbatdosh jurnalist savol beryaptiki, axir bu, deyapti, bu normal hol emasmi? Ya'ni mustaqil davlat o'zi rivojlanayotganda mana shunday bosqichlardan o'tishi normal holat emasmi? Desa, yo'q, bu normal emas, bizni xafa qilishmasin va hokazo. U yog'i endi ketdi. Ha, umiga. To'g'ri. Endi to'g'risini aytish kerakki, birinchi o'rinda Pyotr Tolstoyni lavozimi odamni o'ylantiradi, ya'ni u vitse spiker, ya'ni Rossiya parlamentini vitse spikerida, bu juda katta yirik siyosatchilardan biri, kerak bo'lsa Rossiyada siyosiy qarorlar qabul, endi albatta Rossiyada siyosiy qarorlarni avvalo faqat bir kishi qabul qiladi-ku, lekin bu ham juda katta
ta'sirga ega bo'lgan shaxslardan biri deb aytishimiz mumkin. Har qanday nisbatan mana demokratik davlat vitse spikerining gapi bu juda katta muammojaroga. Masalan, jumla demokratik davlat agar shuna vitse spiker shuni aytsa, unga nisbatan jamoatchilik bosim juda oshib ketgan bo'lardi, agar qo'shni bilan urushni targ'ib qilinayotgan to'g'risida. Endi ikkinchi o'rinda uni bu fikridan qo'shni bilan muammojarosi bulardan oldinroq aytishimiz mumkinki, uni fikrini qiziq tarafi menga esnatdi. Ya'ni biz Если мы закроем тему Украины, yani shu masalani yopish degan fikr meni eslatdi. Bu 2-jahon urushidan oldin mana Polsha masalasini yopish, a? Chexoslovakiya masalasini yopish degan fikrlar bor edi-da. A, nima deydi? Germaniyada, Gitler Germaniyasida. O'sha masalalarga o'xshagan nisbatan o'xshayapti. Ha, shu masalani yopish kerak. Mana yana hal qilsak, olsak bo'ldi. Ya'ni yo, yopish, ya'ni ishni hal qilish. Ya'ni bitta davlatga nisbatan, ya'ni hal qilish, bosib olish to'g'risida, ya'ni zakrot insonni. Gitlerning Chexoslovakiya Sudet viloyatini va hattoki Buyuk Britaniya, Fransiya bunga qo'shqo'llab rozi bo'ldi. Ya'ni ular urushdan ko'ra sharmandalikni tanlashgan, natijada baribir urushga borishganda, Cherchill ta'biri bilan aytganda, Cherchill mashhur gapidan xuddi shunday. Ya'ni o'sha millat baribir urush yoki sharmandalik harakatlaridan, sotqinlarcha harakati, ya'ni yoki qo'rqoqlarcha deyishimiz mumkin-da. Demak, unutmaslik kerakki, bu yerda shu masala birinchidan shuni o'xshatyapti. Ikkinchi masala bu yerda ijtimoiy ahamiyatga egaligi bu uning fikrini. Rossiya jamiyatida, Rossiya xalqini bu degani u istiqbolda faqat uni bosim bilan ushlab turishi istiqbolda kutayotganini tushuntiryaptida qaysidir ma'noda. Ya'ni Rossiya xalqi endi faqat qo'shnilar bilan nima deydi, muammo bilan ushlab turilishi, ya'ni doimo ularda faqat shu bo'lishi, doim yo unisi yo'mi, bunisi yo'mi, avvalo bir mantiqiy o'ylab ko'rilsa, demak butun dunyoda muammo ekani faqat siz haq ekansiz degan tushuncha bu qanaqa ma'nodagi hisoblanadi. Mana hozir Isroilda ham shu narsa bo'lyapti. Ya'ni butun 140 ta davlat, Falastin davlati tusi unga qarshi gaplar. Demak, 140 ta davlat ahmoq faqat san haqmisan degan, aqlimisan degan holatga o'xshaydi-da bu. Ya'ni ruslarni o'zida bir gap bor. Shu samimiy umnida deydi. Ha, xuddi shu. Desam eng oxirisi, ya'ni bu holat shunda bo'layotgan dalolat beradi. Ikkinchi o'rindagi masalasi bo'lsa, Qozog'iston davlati bu Rossiyaning rasmiy ittifoqchisi, kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga kirgan davlat, iqtisodiy jihatdan eng yaqin davlatlardan biri, chunki Yevrosiyo iqtisodiy hamjamiyatiga kiradi va shu holatda ham unga nisbatan bo'layotgan ekanligi, ya'ni Rossiya bilan shuncha uning iqtisodiy tizimiga kirish hech narsani kafolatlanmasliginidan dalolat bermoqda. Ya'ni Rossiyaga yaqin bo'ladigan tashkilotlar, Rossiya tizimidagi, uning ta'siridagi tashkilotga, unga yaqin bo'lishga qancha harakat qilmang, sizga hech nima kafolatlanmaydi. Bu boshqa davlatlarga ham qaysidir ma'noda dars bo'lishi kerakda. Ya'ni bu unga yaqin, ya'ni yaqinlashish sizni xavfsizligingiz ta'minlamasligi mumkin. Xohlagan vaqtda uni fikr, ya'ni siz uning kayfiyatiga bog'liq bo'lib qolishingizni ehtimolni oshiradi degan ma'noda. Ya'ni siz aytmoqchisiz, Qozog'istonga bunday tahdid aslida aks ta'sir beradi. Aks ta'sir beradi. Bu boshqa davlatlar ham buni kuzatyapti, u to'g'ri aytgan, kuzatyapti deb. Juda kuz va uning o'zi kuzatyapti deb turib shu ishni qilyapti. Shu qilyapti, demak, yoki buni gaplashish uchun o'ta ahmoq bo'lishgan, lekin uni samimiyligiga rahmat, lekin qaysidir ma'noda yo to'g'ri ma'noda, yoki bunaqa samimiylik bu kerak bizga. Bu xulosalar uchun, bilish uchun, bilish uchun ham kerak. Birinchi o'rinda Qozog'iston o'rnida biz bo'lishimiz kerak. Biz bo'lishimiz mumkin-da. Ya'ni bu Qozog'istonga tahdid, bu aslida O'zbekistonga tahdiddir. Chunki bu Markaziy Osiyo davlatlari bir-biriga yaqin davlatlar. Bir-birini kerak bo'lsa, biz Qozog'iston bilan kechirasiz, ittifoqchi davlatimiz. Uni ratifikatsiya qilindi bu masalalar. Hozir bu Qozog'istonga tahdid bizni O'zbekistonga tahdidni oshiradi. Chexoslovakiyani vaqtida himoya qilmasdan, 2-jahon urushidan oldin qaytanga u qiynalgan vaqtda uni bitta hududini bosib olgandi Polsha. Tishin viloyatini adashmasam, a? Germaniya bilan qo'shilib. Ha, Germaniya bilan qo'shilib. Keyin nima bo'ldi? Polshani o'zini butunlay bosib oldi. Butunlay bosib oldi. Ikkita davlat bo'lib oldi. Bo'lib oldi. Mana Polshani 5-marta adashmasam-da. Germaniya, o'sha Polsha ko'p bo'lingan-da tarixda-da. Ya'ni
o'zini qo'shnisini u bilan teng tuzilgan davlatni, qarang, unga qarindosh bo'lgan davlatni unga hujum qilinishida boshqa davlatga yordam berib, bir qism taktik g'alabadan xursand bo'ldi, lekin istiqbolda bo'lsa o'zi bosib olindi-da Polsha. O'sha tarix birinchi o'rinda bizga xulosalar chiqarishga yordam berishi kerak va bu o'rinda bu bo'layotgan Qozog'istonga nisbatan aytilayotgan gaplar bu O'zbekistonga, Markaziy Osiyoga nisbatan aytilayotgan gap sifatida qabul qilishimiz kerak va ayniqsa O'zbekiston jamiyati va masalan Markaziy Osiyo jamiyati umumiy fikr shakllanishi kerakda bu yerda. Qozog'istonga nisbatan tahdid bu bizga nisbatan tahdiddir va chunki Qozog'iston bu qaysidir ma'noda Markaziy Osiyo qalqoni. Endi bu fikrlar endi Brzezinskiyda uchraydi, ya'ni Rossiyaga nisbatan, ya'ni Rossiya bilan o'rtada turganligi buni ajratib turibdi-da. Va ikkinchidan bo'lsa, bu tahdidlari milliy davlat va huquqiy davlat sifatida uning ichki ishlariga aralashish. Qiziq. Ya'ni Rossiyaning ichki siyosatidagi holatlarga aralashadigan bo'lsa, bu bizning ichki ishlarga aralashish, milliy davlat modeliga to'g'ri kelmaydi dedi. Lekin boshqa davlatlardagi holatlarga nimada yo'l qo'ymasligi, qandaydir qozoq davlatchiligi to'g'risidagi fikrlar albatta bu shuning uchun ham Qozog'iston xavfsizligi bu Markaziy Osiyo xavfsizligidir. Bu borada biz bu Rossiya-Ukraina urushi avvalo bizga nima berdi deb aytadigan bo'lsak, to'g'ri endi albatta risklarni keltirib chiqardi, ijtimoiy risklar, mafkuraviy qutblashdik, boshqa masalalar bor, lekin bitta masala eng asosiy o'rindaki, Markaziy Osiyo yagona geosiyosiy makon ekanligini his qildi. Va biz bir-birimizga ko'proq yaqin ekanligimizni, ya'ni qiyinchilik g'am birlashtiradi degan fikrlar bor-ku, mazoqimizda o'zgarish tushuncha bor. Bunda shu bo'yicha mintaqaviy identiklik masalasini, ayniqsa mintaqa siyosiy mintaqaviy identiklik tushunchasi kuchayishi kerakda. Agar mintaqaviy identiklik bo'lmasa, integratsiyani asosiy omillaridan biri bo'lmaydi, ya'ni biz bundan ayirib qo'ygan bo'lamiz. Va men to'g'risini aytsam, bu Pyotr Tolstoyga to'g'ri ma'noda minnatdorchilik bildiraman, chunki bu uni ochiq fikrlari bizga xulosalar qilishga yordam beradi-da. Umumiy xulosalar qilishga, ayniqsa jamiyat xulosa qilishga. Bu fikrlardan juda ekspertlar ham ko'pchilik boxabar, lekin eng asosiysi mutaxassislarni bilishi emas, ya'ni jamiyatni bilishi muhimda, chunki ko'p boshqa 90% qatnam qancha ko'p yoyilsa, mana renessans nima uchun o'zgarishi yakunlangan, mana g'arb rivojlanib ketgan, chunki yangiliklardan 90% aholi bahramand bo'lganda, ya'ni olimlarning asarlari faqat saroyda qolib ketmaganda, hammaga yetib borgan. Bu ham xuddi shunday, uni fikrlari qancha ko'p aholiga yetib borsa, bizni jamiyatimizning mafkuraviy to'la mustaqillik kelishi, ya'ni mafkuraviy dekolonizatsiya jarayoniga juda katta hissa qo'shadi deb o'ylayman. Shuning uchun men Pyotr Tolstoyga mutaxassis sifatida minnatdorchilik bildirgan bo'lardim aslida.